To'rdoshlar, unda bo'lsa dersimizni boshlab ketsek, bu soatlik dersimizda sevuvchi varisni ko'ramiz. Unda bo'lsa diqqatinglar dersimizda bo'lsin. Unda bo'lsa biz bir projekt quraylik. Demo 7 bo'lsin. Bu yerdan bir projekt quraylik. Mushmun dereceden aslında. Bo'ldi, demo 8 deb qo'yaylik. Project nomi mana. Buni 8 deb qurgan. 8 qilib buni tanlaylik. Finish. Mushu ko'znakda tahrirlaydigan kod. Yan bir klass quraylik. Bununla main harfini izletay. Qiymat qaytarmaydi. Main harfimiz bulduk. Sevuvchi barsi hamda mahiyatda bir if else barsi o'xshab ketadi. Bu hamda ko'p qavatlik hüküm qilishlar kelgan chog'da bu bir qadar oson hüküm qilishimizga turtki bo'ldi. Undaqda biz bunda bir misol bilan buni tushuntirsam, buningga string as buningga o'quvchi chingsa deb qo'yay. Natija as deb qo'yaylik buningga. Buningda mening natijam C, buningda buni natijam B olsun. Men pek a'lo o'quvchi emas. Endi sevuvchi barsi bilan azroq buningga bir izohat berib o'tay. Endi stringga izohat berib bo'ldik. Endi sevishga izohat berib o'taylik. Unda bo'lsa sevish bilan misol elish orqali bir tanishib chiqaylik. Buni endi sevuvchi barsi bu yerda hujjat barsi dedik. Bu KS brak default deb 3 nemiz bo'ldi. KS bo'lsa har bir uyga vakillik qildi. Default bo'lsa bu else o'xshab ketadi. Hech qanday natija to'g'ri kelmagan chog'da eng oxirgi berib to'xtaydi. Unda bo'lsa biz ma'ni ifoda qildik. İfade deymiz bunu. İfade qildik. Bunun tushuntirilishini bir kodlar qilib
tushuntirib qo'yay. İfade kildi miyege turaqlıq ifadenin birimiz andin KS'ga her bir öy dep koyduk. Bununla turaqlıq miqdar kildi. Andin birak çekilip çıktı. Bunun ma oturduk ki miye kod yazıyoruz. Kod ispanındaki çekilip çıktı. Bu birak degenimiz olsa şimdi bunu üzüp taşlaş dep düşünsek buldu. Çekilip çıkış. Şimdi bunu biz emli misallen körüp bakaylı. İfade turaq miqdar emini işletiş usulunu yazıp koydum. Ona bolsa biz emli misallen köreyli. Bu yerdeki mani şey türebesin. Bu esingimiz man ifade qildi. İfade qilgan degan endi biz turaq miqdarini bilishimiz kerak. KS bu A olsun. A bununla Ela okuğucu da bizli. Ela okuğucu endi bunun da bu kod icra qilib bo'lgandan keyin bu chekinib chiqishi kerak. Bo'lmasa oxiri ulab ijro qilib ketadigan ish kelib chiqadi. Shuni biroq qilib yetishimiz kerak. Endi bununla bir sistem out endi bu normal o'quvchi. O'tiral o'quvchi deb qo'ydi. Bunun nima birak ne yazishimiz kerak. Endi diqqat qilgan bo'lishinglar mumkin. Bununla manda qo'sh besh kelmaydi. Bununla mushtaq qo'sh chikitlik keldi. Nimishqa deganda mavu kod mayan ko'rsatdi. Mayan ko'rsatgandan keyin mav ijro bo'lib bo'lgandan keyin andan keyin chekinib chiqib mayada to'xtaydi. Shu mayada ko'rsizlar bu chikitlik peshni. Şey alay dikkat qilsan oldu bununla. Bununla layoqatli o'quvchi deb qo'yli.
Bunun biroq nejib yetishimiz kerak. Unda bo'lsa endi a'lo o'quvchi, o'rtoqli o'quvchi, layoqatli o'quvchi deb bo'ldik. Endi siz yana tirishingiz kerak deganlik qanday-deymiz. Bunda o'quvchini layoqatsiz o'quvchi deb yana bir niyazli. Layoqatsiz o'quvchi. Buni biroq chekinib chiqdi. Unda bo'lsa endi default degan eng oxirgi birini ko'raylik. Default bununga hech qanday nima kelmaydi. Xuddi bu else o'xshash. Bu hech qanday ifoda bermasak, turaqlik miqdor bermasak bo'ldi. Bununga hech qanday nima to'g'ri kelmagan joyda bu chiqarib turdi. Nol numarli o'quvchi deyli. Hamlet nol numarli o'quvchi bo'lmaydigan, lekin misol bununda hech qanday nima bermagan ekan, bu mushu biroqni bermasak bo'ldi bununda. Bunda hech qanday bermasak bo'laverdi bununga. Mush bitim ko'rvasanlar bo'ldi. Endi biz buni chiqarib boqaylik. Endi biz qiziqarli qilish uchun mayagin bir sistematizlab siz qanday o'quvchi deb undaqda bununga natijani qo'shib bersak esni qo'shib birli. Bununda endi ijro qilib ko'rib boqaylik. Buni B'ni tanlab berdi. B deganimiz biz mayaga B deb yozgan. Bununda o'tirali o'quvchi B degan o'tirali o'quvchi ekan. B degan uyga kirib buni izlab topdi. Topgandan keyin bu B o'tirali o'quvchi ekan. Biz qanday o'quvchi deganda ama B'ni tanlab berdi. Shundami? B'ning qiymati mayada o'tirali o'quvchi mana hemen chiqarib berdi. Unda bo'lsa bu yerga endi defaultni ko'rib boqaylik. Bu hech qasidi yo'q. Shundami? Bununga F deb bir birimini berib qo'yay. Bergandan keyin bu siz 0 numarli o'quvchi deb chiqishi mumkin. Deganimizda siz 0 numarli o'quvchi tanlandigani F numarli o'quvchi tanlandigani F bo'lsa bu mana default. Bu mayadagi qimmat maya biz turaqlik iboralik bergan qimmatni hech qaysi tushmaganlikka o'til berib default. Xuddi bu if else o'xshash. If'da shu 100 ning qimmatini
ifodasini topolmagan chog'da elis ketgandek buma o'zini nemiz topolmagan chog'da deflat ketib maya kod ijro qilib berdi. Shundoq qilib bu sonlik darsimizni o'ngishli oyoqlashdi. Undaqda keyingi sonlik darsimizda while ifodasini so'zlaymiz. Undaqda keyingi sonlik darsimizga diqqat qilinglar.